Bir marta payg'ambarimiz shunday deganlar: Allohning shunday bir ismi bor. Kim bu ismni duosida ishlatsa, duosi ijobat bo'lmay qolmaydi. Bir kuni Anas roziyallohu anhu shunday dedilar: Men payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan masjidda o'tirganimizda bir kishi namozni tugatdi va yana ruku qildi. Keyin esa sajda qildi. U sajda qilib bo'lgach shunday dedilar: اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Va u Allohdan so'rashni davom etdi. Payg'ambarimiz o'girildi va u kishiga shunday dedilar: Sen Allohdan uning eng buyuk ismi bilan so'rading. Agarda kimdir Allohdan shu ism bilan iltijo qilsa, Alloh unga javob beradi. Agar kimdir shu ism bilan nimadir so'rasa, Alloh beradi. Alloh buni ikki xil yo'l bilan qiladi.